Xo'p, obunachilar, arzon elektr so'ragan obunachilarimizga eng zo'r mashinalardan biri Malibu'ga dam beradigan Gentra'ni sindiradigan mashinamiz Volkswagen e-Lavida mashinasi hisoblanadi. Shu mashinamiz 4300 km masofani bosib o'tadi. Bu haqiqiy nemis mashinasi, o'ziga mustahkam pishiq mashina hisoblanadi. Haydovchilari gap bo'lishi mumkin emas. Ko'p gapirmadik, mashinani obod qilishni boshladik. Mashinamizni oldi faralari Malibu'ga o'xshagan pishiq ko'z hamda pastki qismlarida tumanga qarshi chiroqlar hamda ko'p va beretkansiz parkmonitlari o'rnatilgan. Oldi biroz metrlar dars yetib qoldi. Mana aytib ko'rayotgan bo'lsangiz, narxini kelishib beramiz. Chiroyli narxlarda arzon narx qilib beramiz inshaalloh. Mashinamizni u yon boshdan ko'rinishi. Malibu'da sindiradigan mashina. Balon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Balonlari mana yangi deb turibdi. Bu mashinamizning balonlari 17. Bizning 16, 205, 55 R16 musodisga balonlar o'rnatilgan ekan mashinamizga. Lavidadan ko'ra Bora bilan Lavidani taqqoslaganda ikkalasi ham bir-biridan qolib edi. Lavidaniki biroz kengroq. Bu mashinamizning orqadan ko'rinishi. Zatning kameralari ham mana kelib o'rnatilgan ekan mashinamizda. Video registratorlari bor ekan. Shu holatda sotiladi. Nomera o'qilishi mumkin. Bagaj qismini ko'rsatib o'tamiz. Bagaj qismi juda ham keng hisoblanadi. Bu Volkswagen'lariga e'tibor berishingiz mumkin. O'z ko'zingizdan ham ko'rsangiz bo'laveradi. Bagaji juda keng haqiqatdan mashinamizni. O, akalam yuqori zapasga balonlari ham bor ekan mashinada. Damkrat, hamma balon ko'chalarigacha. Ya mashinani osilib o'zi ham zo'r ekan. Shuncha bo'lgan ekan mashina. Bitta do'y yopildi bagaj ham, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Ichki salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Stanirovkalar urilgan ekan, pony komplekt. Eshiklar ham shuncha bo'lgan. Majlarda svetlari. Yo'q, bu yerda svet yo'q ekan, oldidagi svet bo'ladi. Eshiklari. Elektr. Salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Salon qismi juda ham chiroyli holatda turibdi. Bo'yilar tashlangan orqa tomoni mana yomon bo'lib ketmagan, top-toza turibdi. Orqada kamsang deflektor, yuzli portlari ham mavjud edi, tarnashkalar. Holati juda ham aniq darajada bu mashinamiz. Bitta sarat yiqiladi. Chiyadan o'tish kerak ekan. Orqada ham park monitorlari mavjud mashinamizda. Mana bu yon boshdan ko'rinishi. Mashinamizda yon boshdan ko'rinish. Agar shu mashinani baqib ketayotgan bo'lsa, ekranda ko'ringan raqamni deb ko'rsatib telefon qilsangiz bo'ladi. Bir monitorlarni ko'rsatib o'tamiz. Elektr paket, hamma erim bagola yuvibga, mashinani qurtlash ochish uchun sidinalar mana. Barlar qo'yilgan, kamsinalar juda zo'r. Bu yerda mana B rejim, avto hold, sport rejimi, ko rejimiga o'zgartirsangiz bo'ladi. Ushbu joyda esa mana kondisioner deflektorlari ham chiqqan mashinamizda. Rulimizga keladigan bo'lsak, rulimiz multirol yomon sog'agan, kondisioner vaqti zo'r sotayotgan ekan, ishonorlarchi. Multirol 45 000 km masofani bosib o'tgan, mana e'tibor bersangiz bo'ladi. 240 km mana masofani bosib o'tadi, deyapti. Mana video registratorlar lyuklari ham bor ekan, yana obunachilar bu mashinamizda. Lyuklari ham bor. Ular mashinam dot deyoryapti, azomiz obunachilar. Atlar ham o'sha mashinaga mehri bilan berilgan. 2019-yil, lekin mashina 2021-yil xarid qilingan. Bir qo'lli mashina. Shu ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qila olasizlar. Narxi yana 1.5 ming deyapti, akalar. Vashi zo'r mashina. Narxi bo'lsa kelishtirib turolmay narxlar baqib beramiz. Bizdan uzoqlashmang, kanalga obuna bo'ling.